Salom aziz o'quvchilar, dasturlash moduliga xush kelibsiz. Bu modulda biz sizlar bilan sodda takroriy shakl yoki naqsh chizish uchun algoritm yaratish, sodda takroriy shakl yoki naqsh chizish uchun dastur yaratish, takrorlanuvchi algoritm asosida yaratilgan dastur natijasini taxmin qilish, dekompozitsiya yordamida murakkab shakl yoki naqshni chizish uchun algoritm rejalashtirish, protsedura yaratish va undan murakkab shakl yoki naqsh chizish uchun dasturdan foydalanish. Ushbu modulda Scratch yordamida Shahzodaning qandoli do'koni logotipini yaratish uchun yordam beradigan amaliy ko'nikmalarni shakllantirasiz. Shahzoda Scratch dasturida xo'rozqandga o'xshash shaklni yaratmoqchi. Endi esa kelinglar, darsni boshlashdan avval ayrim kalit so'zlarni bilib olamiz. Takrorlash bu bir narsani bir necha marta bajarish. Protsedura bu asosiy dasturdan alohida bo'lgan ko'rsatmalar to'plami. Bu ko'rsatmalarni takroran ishlatish mumkin. Dekompozitsiya bu masalani kichikroq masalalar to'plamiga bo'lish. Takrorlash lupi bu harakatni bir martadan ortiq bajarish uchun buyruq. Algoritm bu ko'rsatmalar ketma-ketligi. Va quyidagilarni bilishingiz kerak. Scratchda spriteni boshqarish. Scratchda yaratilgan dasturlarni saqlash va ochish. Blok sxema tushunchasiga ega bo'lish va dastur tuzishda undan foydalanish. Blok sxemalarni yaratish va burchak tushunchasiga ega bo'lish hamda shakllarning burchaklarini hisoblash. Scratch bu spritelar deb atalgan personajlarni boshqarish uchun sodda dasturlarni yozishga imkon beruvchi dastur turi. Dastur kodi bloklarni ketma-ket yoki ichma-ich joylashtirish orqali hosil qilinadi. Undagi ma'lumot qiymatlarini, masalan, sprite oldinga qancha harakatlanishi kerakligini tahrirlash imkoniyatini ham beradi. Birinchi amaliy ko'nikma. Takrorlash nima? Takrorlash bu harakatni takroran bajarish amali. Masalan, idish yuvishda. Birinchisi idish olinadi, ikkinchisi idish rakvinaga qo'yiladi, uchinchisi idish yuviladi, to'rtinchisi idish artib quritiladi va idish qolmaguncha birdan to'rgacha ko'rsatmalarni bajarish takrorlanadi. Bu takrorlash lupi deb ataladi. Takrorlash dasturlar unumdorligini oshiradi. Yozishda davom etish mumkin. Misol uchun, birinchisi idish olinadi, ikkinchisi idish rakviniga qo'yiladi, uchinchisi idish yuviladi, to'rtinchisi idish artib quritiladi va yana beshinchisi idish olinadi, oltinchisi idish rakviniga qo'yiladi, yettinchisi idish yuviladi va sakkizinchisi idish artib quritiladi. Lekin bunda ortiqcha dastur kodi yoziladi va qancha idish qolganini qayerdan bilish mumkin? Har safar idish yuvish kerak bo'lsa, dasturni qayta yozish kerak bo'ladi. Endi esa quyidagi vazifani daftaringizga bajaring. Ushbu mashg'ulotni bajarish uchun sizga qalam va katakli qog'oz kerak bo'ladi. Qog'ozning pastki chap burchagidan boshlab berilgan ko'rsatmalarni bajaring. Birinchi ikki ko'rsatmani bajarish tartibi quyida tasvirlangan. Birinchisi, yuqoriga qarab 10 ta katakni bo'yang. Ikkinchisi, o'ngga qarab 5 ta katakni bo'yang. Uchinchisi, yuqoriga qarab 10 ta katakni bo'yang. To'rtinchisi, o'ngga qarab 5 ta katakni bo'yang. Beshinchisi, yuqoriga qarab 10 ta katakni bo'yang. Oltinchisi, o'ngga qarab 5 ta katakni bo'yang. Yettinchisi, yuqoriga qarab 10 ta katakni bo'yang. Va sakkizinchisi, o'ngga qarab 5 ta katakni bo'yang. Harakatni necha marta takrorladingiz? Takrorlash yordamida bu ko'rsatmalarni qayta yozing. Mavzuni yaxshiroq tushunishingiz uchun ushbu darsda bajarilgan mashg'ulotlarga o'xshash mashqlarni mustaqil ravishda bajarib ko'ring. Keyingi darsimizda esa algoritm nima ekanligi va algoritmni blok sxema orqali ifodalashni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.